Barchangizni tabriklayman. Sizlar endi keyingi bosqichga o'tdingiz. Sizlarga bugun qo'shimcha 70% lik bonus vazifa ochildi. Bu siz uchun ajoyib imkoniyat. Keyingi bosqichga o'tdingiz. O'rtoq, bular ham firibgar, ishonma bularga. Bular ham seni aldayapti. Aniq aldayapti, meni ko'rasan. Bo'pti, men tinchgina pomidor bodringni sotay. Voy, sen ham tinchgina karomingni sotga qo'y, bunaqa ishlarga aralashmagin. Firibgar ekan bularning hammasi. Qo'y. O'rtoq, qo'y, bo'ldi. Qanaqa bonus ekan bu? Siz barcha pullaringizni yechib olishingiz mumkin. Lekin mega bonus vazifasini bajarganingizdan so'ng biz pullaringizni qo'shimcha bonuslar bilan qaytarib beramiz. Shunaqa bonuslarsiz pullarimni qaytarib berish iloji bormi? Siz hozir buni qilmasangiz pullaringizni qaytarib ola olmaysiz. Biz sizga muhlat beramiz. Vazifani bajaring va bonuslaringizni qabul qilib oling. Boshim og'ribdi-yu. O'rtoq, qarab tur, O'rtoq, iltimos kerak. hop. Mayli, hop. Ey, boshingni ortma bunaqa ishlarga. Hop. Nima qilsam ekan, kimdan qarz olsam bo'larkan? Hozir qarz olib pullarimni qaytarib olishim kerak. Juda ham xavfli, qo'rqinchli ish ekan bu. Guruhdagi barcha savdogarlar vazifalarini bajarib, allaqachon mablag'larini qaytarib olishdi. Siz ham tezroq buni bajaring. Biz sizni kutmoqdamiz. Bugungi kun vazifasini tezroq bajaring. Hozir men pul topib vazifani bajarsam, boshqa vazifa berilmaydimi? Xuddi shunday. Bu bugungi kunning so'nggi sharti. Biz bugungi kun ishlarini yakunlab bo'ldik. Faqat sizni kutyapmiz. Hozir men mablag' qidirmoqdaman. Tez orada albatta bajaraman hamma shartlar bilan. Juda ham yaxshi. Biz sizni tezroq vazifani bajarishingizni kutmoqdamiz. Olib keldinglarmi? Bo'l. Telefon qil bo'lmasa. Sayt aka-yu. Tezlashtir. Sayt aka aniq beradilar. Assalomu alaykum Sayt aka. Yaxshimisiz? Tuzumsan? Yaxshi, rahmat. O'z yaxshimisiz? Ko'rinishing yaxshi. Rahmat. Sizdan bitta iltimosim bor edi. Hozir. Assalomu alaykum. Allo, kim bu? Siz Ro'didan bezovta qilyotgandik. Ro'didan? Sizning familiyangiz nima edi? Familiyam Muxtorov. Ismim Sayid. Siz qayerda ishlardingiz? Kafeyim bor o'zimni. Men shu yerda rahbarman. Sayit aka, siz plastik kartadan foydalanasizmi? Ha, albatta, plastikdan foydalanaman. Siz qaysi bank plastik kartasini ishlatasiz? Hozir bir ko'ray. BRB bank plastik kartasi. Nima gap? Mabodo pasportingizni yo'qotib qo'ymaganmidingiz? Hech kimga bermaganman. Yo'qotmaganman ham. Tinchlikmi o'zi? Sizning nomingizga kredit olinayotgan ekan. Kredit? Hech men kredit olmaganman. 50 million. Qanaqa kredit? 50 million?